Assalomu alaykum, men ismim Jamshid Ahmadaliyev. Bu video darsimizda artikllar mavzusini ko'rib chiqamiz. Darsimizning davomida birinchi bo'lib biz indefinite, ya'ni noaniq artikl o'rganib chiqamiz. Noaniq artikl deganda biz a yoki an tushunishimiz kerak. Undan keyin definite, ya'ni aniq artikli ko'rib chiqamiz. Aniq artikl bu the artikl hisoblanadi. Va darsimizdan davomida yana no yoki zero artikl, ya'ni artikl ishlatilmaydigan paytlarni o'rganib chiqamiz va darsimizning oxirida umumiy qoidalar, artikllar mavzusi bo'yicha va artikllarning talaffuzi va o'ziga xosliklari haqida gaplashib o'tamiz. Endi o'zi artikl qachon ishlatiladi? Artikl o'zi nimaga kerak? Ingliz tilida artiklni gapdagi o'rni juda ham muhim hisoblanadi, chunki o'shanga qarab turib otlarni, ya'ni artikl o'zi otlar uchun ishlatiladi, otlarni oldidan keladi. O'sha otlarni sanaladimi, sanalmaydimi, yoki ko'plikdami, birlikdami, yoki aniqmi, yoki umumiymi, shu narsani bilish uchun artikl ishlatiladi. Masalan, agar oddiy qilib tushunmoqchi bo'ladigan bo'lsak, shu formulaga e'tiborimizdan qaratishimiz kerak bo'ladi. Masalan, a yoki an. Bu ikkala artiklimiz. Hozir bular haqida alohida yana o'tib aytib o'taman, lekin bu artiklimiz o'zi noaniq artikl hisoblanadi va buni ma'nosi one degan ma'noni bildiradi. Agar mana shu a yoki an keladigan bo'lsa yoki qayerdadir ko'rilsa yoki ishlatilsa, buni o'rniga masalan bitta bir degan ma'noni keltirib chiqarsa bo'ladi. Endi the ga keladigan bo'lsak, the bu aniq paytda, ya'ni o'shaning uchun ham aniq, mana a yoki n noaniq artikllar edi. The bu aniq artikl, o'shaning uchun the ni biz this, masalan shu yoki that, uanu yoki this, mana bular masalan this ko'pligi this bo'ladi, that ko'pligi those bo'ladi. Masalan uanu ni o'rniga masalan uanular deyishimiz mumkin bo'ladi, ko'plikda masalan those. Mana mana shu this, that, these, those o'rniga biz ko'pincha holatda the ni ishlatamiz, ya'ni aniq qilib ko'rsatamiz qaysidir otni. Masalan, mana ikkita gap oladigan bo'lsak, kelinglar yozib ko'rsataman. Masalan, I have a pen deyiladigan bo'lsa, buni ma'nosi I have one pen bilan bir xil bo'ladi, ya'ni menda bitta ruchka bor degan ma'noni bildiradi. Shuning uchun ham a yozamiz. Endi qachon an yozamiz? Qachonki tovushga qarab turib bu haqida ham gaplashamiz. Masalan, orange bo'ladigan bo'lsa, I have a orange bo'la olmaydi. Shuning uchun I have an orange degan ma'noda kelishi mumkin bo'ladi. Xo'p, bu haqida endi talaffuzini alohida ko'rib chiqamiz. Ya'ni qachon a yoki qachon n yozilishini ko'rib chiqamiz hali. Xo'p, bu yerda mana I have a pen menda bitta ruchka bor degan ma'noni bildiradi. Endi bu ruchkani aytib bo'ldik. Endi qaysi ruchka haqida gapirganimizni bilamiz. O'shaning uchun ham mana bu yerda the pen deb ishlatsak bo'laveradi. O'shanda the pen is black, ya'ni ruchkaning rangi qora yoki ruchka qora yozadi deb aytsak bo'ladi. O'shanda mana birinchi marta aytayotganimizda birorta ot haqida, masalan bu pen, unda masalan n ishlatsak bo'ladi. Nimaga a qo'ydik? Chunki tovushimiz mana pdan, undosh tovushdan boshlandi. I have a pen bo'ldi. Xo'p, o'shaning uchun ham a qo'yildi, ya'ni birinchi marta aytildi. Menda bitta ruchka bor desak bo'ladi. Endi ruchka qaysiligini bilamiz, o'shaning uchun ham o'sha ruchka qorada yozadi demoqchi bo'ladigan bo'lsak, unda mana aniq artikl qo'shimiz kerak bo'ladi, ya'ni the pen is black desak bo'ladi. Xo'p, mana bu umumiy artikllar formulasi, birinchi o'rganishimiz kerak bo'ladigan narsasi. Kelinglar endi yaxshiroq o'rganishga harakat qilamiz. Masalan, alohida-alohida ko'rib chiqib. Birinchi misol, masalan, indefinite artikl haqida gaplashadigan bo'lsak, qanaqa artikllar indefinite artikl, ya'ni qanaqa artikllar noaniq artikligini bilib oldik, a yoki n. Indefinite artikllar ma'nosi noaniq artikl va bu artikllar sanaladigan otlarni birlik shakli uchun ishlatiladi. Ya'ni ikkita narsani qanoatlantirish kerak ekan biz indefinite artikl ishlata olishimiz uchun. Birinchisi, otlarimiz sanaladigan bo'lishi kerak. Masalan, bitta, ikkita, uchta kitob desam bo'ladi. Kitob sanaladi, lekin bitta, ikkita, uchta shakar deya olmayman. O'shaning uchun ham shakarga men indefinite artikl ishlata olmas ekanman, lekin kitobga ishlatsam bo'ladi. Ya'ni sanaladigan ot bo'lishi kerak va uni birlik shakli bo'lishi kerak. Ya'ni masalan, ikkita, uchta kitoblar deya olmayman, faqat birligiga indefinite artikl, ya'ni noaniq artikl ishlatsam bo'ladi. Masalan, bitta kitob desam, masalan a book desam bo'lar ekan. Xo'p, sanaladigan otlar bo'lish kerak ekan va ularni birlik shakli bo'lish kerak ekan noaniq artikl ishlatilishi uchun. Masalan, I had a sandwich and an apple for lunch. Manda sandwich va bitta olma bor edi, obedimga yoki tushligimga degan ma'noni keltirib chiqarsak bo'ladi bu gapdan.
Keyin gapimiz when we were on holiday, biz ta'tildaligimiz edi. We stayed at a hotel. Biz otelda turdik, mehmonxonada turdik degan ma'noni bildiradi. Hop, I'm going to a restaurant now deyiladigan bo'lsa, men hozir restoranga ketaman degan ma'noni keltirib chiqarsak bo'ladi. Anvar sat down on a chair. Anvar stulga o'tirdi degan ma'no chiqadi bu gapimizdan. I bought a new phone last week. O'tgan hafta yangi telefon sotib oldim deb tarjima qilsak bo'ladi. Yoki masalan, how much are those potatoes? 3,500 a kilo desak ham bo'ladi. Mana hamma yoqda masalan, sandwich, apple bilan sanaladi va ularni birlik shakli. Hotel, restaurant, chair yoki new phone. Masalan, yana bilishimiz kerak bo'ladi yoki savol tug'ilishi mumkin bo'ladi. Nimaga biz otdan oldin kelish kerak edi-yu? Artikel degan gap aytib o'tdim men. O'sha narsani mana otdan oldin kelyapti, lekin agar nabodo o'sha otni oldidan yana adjektiv, ya'ni sifat keladigan bo'lsa, artiklimiz o'sha sifatni oldidan keladi. Ya'ni sifat yo'q bo'ladigan bo'lsa, faqatgina a phone, masalan, I bought a phone last week deyiladigan bo'lsa, o'tgan hafta telefon sotib oldim bo'ladi. Lekin yangi degan so'zni qo'shmoqchi bo'ladigan bo'lsak, I bought a new phone last week bo'ladi. Ya'ni artikldan keyin birinchi sifat, keyin ot keladi. Xo'p, shu narsani esdan chiqarmasligimiz kerak. Nabodo yana sifat kelib qoladigan bo'lsa, otimizdan oldin artikl sifatdan keyin emas, masalan, I bought new a phone bas sifatdan oldin qo'shimiz kerak bo'ladi. I bought a new phone last week degan gapimiz to'g'ri bo'ladi. Xo'p, mana ko'rib turibmiz indefinite artikli, ya'ni noaniq artikli gapda ishlatilishini. Endi bir narsaga e'tibor berishimiz kerak. Qachon biz qo'yamiz, qachon biz n qo'yamiz? Masalan, o'tgan gaplarimizga qaraydigan bo'lsak, mana bu yerda a sandwich bo'ldi. Ya'ni birinchi shu otimizani tovushi s tovushdan boshlandi. Harfdan emas, tovushga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Artikl haqida gap ketgandi. Endi apple bo'lsa, mana only tovushdan boshlandi. Only harfdan ham boshlanyapti. Lekin bizga qarashimiz kerak bo'ladigani tovushga qaraymiz, yozilishiga qaraymiz, ya'ni harf unli undoshligidan boshlanganligiga qaramaymiz artiklda, biz tovushga qaraymiz. Masalan, he is an honest person deyiladigan bo'lsa, bu yerda mana birinchi harfimiz undosh, honest. O'z bu gapimizning ma'nosi he is an honest person, ya'ni u ishonsa bo'ladigan inson degan ma'noni bildiradi. Honest bu ishonsa bo'ladigan degan ma'noni bildiradi. Agar mana shu honest so'zimiz bo'lmaganida he is a person desak bo'lar edi. Ya'ni u odam degan ma'noni bildiradi. Endi bu bizi ko'proq, ya'ni u odam haqida ko'proq ma'lumot bermoqchimiz. O'shaning uchun ham u ishonsa bo'ladigan odam deyish uchun biz sifat qo'shishimiz kerak bo'ladi. O'shaning uchun ham mana he is an honest person deb honest sifatini qo'shdik otimizni oldidan va artikldan keyin. Xo'p, endi shu honest sifatini qo'shganimizdan keyin bizning artiklimiz men bu personga qarab emas, mana shu sifatga qarab o'zgaradi. Masalan, he is a person desek a bo'ladi. Endi mana bitta mana honest degan sifat turibdi. Bu mana birinchi harfi undosh bo'lishiga qaramasdan sizlar buni talaffuz qilganda honest bo'lib talaffuz qilinadi. Ya'ni honest emas, honest bo'lib talaffuz qilingani uchun bu birinchi tovushi, mana shu so'z birinchi tovushi qanaqa tovush bilan boshlanyapti? Unlimi yoki undoshmi? Harf undoshda, lekin tovush unli bo'ladi. O'shaning uchun ham unli tovush bilan boshlangani uchun an artiklini qo'yamiz. A qo'ymaymiz. Ya'ni he is a honest bo'la olmaydi, chunki unli tovush bilan boshlanyapti. Undosh harf bo'lgani bilan, masalan, honest bo'ladi, honest emas. O'shaning uchun ham biz he is an honest person deb to'g'ri gap tuzamiz. Ya'ni artikl an bo'ladi. Xo'p, she will be here in an hour. Bu ham shunaqa, mana hour, ya'ni u qiz bir soatlarda shu yerga kelar ekan, ya'ni shu yerda bo'lar ekan degan ma'noni bildiradi bu gapimiz. Endi hour so'zini oladigan bo'lsak, hour da mana hour deb talaffuz qilamiz, ya'ni harf bu yerda h harfi undosh harf hisoblanadi. Undosh harf bo'lgani bilan bu so'zimiz unli tovush bilan boshlanyapti. O'shaning uchun ham an artikli qo'yishimiz kerak bo'ladi. Yoki do you have a euro? Bu yerda teskarisi, bu yerda mana e bilan boshlanyapti, ya'ni 1 euroing bormi deb savol so'ralyapti. Xo'p, mana bu yerda e bilan boshlanyapti, lekin euro ye bilan o'sha ye tovushi, ya'ni harfimiz unli bo'ldi,
tepa degan teskaris. Harfimiz unli ya'ni i bo'yaptida, lekin tovushimiz undosh bo'yapti. Undosh tovush bilan boshlanyapti. Masalan, euro, ye bilan boshlanyapti. Euro demaymiz. Euro bo'ladi. Do you have a euro bo'lgani uchun e bu yerda mana qo'yilish kerak bo'ladi, chunki biz e ni biz unli tovushdan oldin qo'ymaymiz. E ni biz undosh tovushdan oldin qo'yamiz. E ni biz unli tovushdan oldin qo'yamiz. Masalan, honest bo'lgani uchun mana unli tovush bo'ldi. Tovushga qaraymiz, harfga qaramaymiz. Bu yerda euro bo'ldi, ya'ni undosh tovush bilan boshlandi, o'shaning uchun ham e qo'ydik. Xo'p, masalan, I wore a uniform last year. Men o'tgan yili uniforma kiydim masalan. Xo'p, bu yerda uniform ye bilan boshlanayotgani uchun, bu tovushimiz ye bilan boshlanayotgani uchun yana e qo'yamiz. Xo'p, endi this is a once in a lifetime experience degan gapga qaraydigan bo'lsak, experience bu o'zi boshdan o'tkazish, malaka degan ma'nolarni bildiradi. Once in a lifetime bu sifatlab kelyapti. Qanaqa malaka, qanaqa boshdan o'tkazish, hayotda bir marta bo'ladigan boshdan o'tkazish yoki malaka degan ma'noni beryapti. O'shaning uchun ham bu gapimizga artikl qo'yishimiz kerak. Experience artikl talab qiladi. O'shaning uchun ham this is a once in a lifetime experience, ya'ni bu hayotda bir marta bo'ladigan malaka, bir marta bo'ladi shunaqa narsa degan ma'noni aytmoqchi bo'lsak, shunaqa gap tusak bo'ladi. Endi bu yerda artikl qo'yishimiz kerak. Endi mana bu once in a lifetime ga qaraymiz. Xo'p, mana mana shu sifatimiz once in a lifetime, ya'ni hayotda bir marta bo'ladigan degan sifatimiz nima? Unli tovush bilan boshlanyaptimi yoki undosh tovush bilan boshlanyaptimi? Harfga qaramaymiz. Harf bilan to'g'ri, harfda unli bilan boshlanyapti, lekin once desak, v once, once desak biz eshitsak bo'ladi v ni yoda. Sal unaqa qattiq v bo'lmayapti once bo'layotgani uchun, lekin baribir v ni eshitamiz, chunki tovushimiz undosh tovush bilan boshlanyapti. O'shaning uchun ham bu yerga e artiklini qo'yamiz. Agar unli bilan boshlanganida edi, masalan our ga o'xshab turib, mana our once, our once farqi bor. Agar unli bilan boshlanganida n qo'yardik. Bu yerda undosh bilan boshlanayotgani uchun, undosh tovush bilan boshlanayotgani uchun biz e qo'yamiz. This is a once in a lifetime experience. O'shaning uchun ham bilishimiz kerak bo'ladigan narsa, esdan chiqarmaylik, doim tovushga qaraymiz. O'shaning uchun ham o'qilishini bilish kerak so'zlarni. Yodlayotganda ham doim tekshirib ko'rib yodlash kerak. O'qilishga qarab turib, keyin o'sha o'qilishga qarab turib to'g'ri artiklni tovushga qarab qo'yamiz. Ya'ni yozilishiga yoki yodiga turgan harfga emas. Xo'p, bu narsani o'rgatishim kerak edi. Endi keyingi artiklga o'tamiz. Bu artiklimiz definite article. Men definite article'ni yaxshi ko'raman, chunki ishlatilishlari ko'p birinchidan va aniq biror narsani aytish uchun ishlatiladi dedik boya. Xo'p, aniq artikl sanaladigan yoki sanalmaydigan otlarni aniqlab ko'rsatib o'tilganda ishlatiladi. Ya'ni bu indefinite ga o'xshab, ya'ni noaniqqa o'xshab faqat sanaladigan va faqat birlik bo'lishi kerak demaydida. Hamma yoki ishlatsa bo'ladi buni. Faqat aniqlashtirib kelgan, ya'ni aniq ko'rsatib o'tilganda qaysidir ot o'sha narsada o'sha paytda ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Bu narsani keling endi yaxshiroq tushunib olamiz. Yaxshiroq tushunib olish uchun gaplar orqali tushunib ko'ramiz. Masalan, we have an English lesson today. Bu yerda definite article yo'q, bu gapimizda bu yerda indefinite article bor, masalan an. Bugun bizda ingliz tili darsi bor. Xo'p, birinchi marta mana dars borligini men aytib o'tdim bu gap bilan. Endi dars borligini bilamiz, qanaqa dars borligini bilamiz, o'shaning uchun ham aniq bilganimiz uchun, ya'ni aniq artikl ishlatsak bo'ladi, agar yana dars haqida gapiradigan bo'lsak. Ya'ni birinchi marta biror narsa haqida gapirayotganimizda n ishlatar ekanmizda, masalan lesson haqida ketsa gap n lesson bo'ladi yoki n english lesson bo'ladi. Nimaga englishdan oldin n keldi? Chunki tovush unli. Xo'p, we have an English lesson today. Bu birinchi marta aytdim-da. Endi ikkalamiz ham bilamiz qanaqa dars haqida gapirayotganimni undan keyin. O'shaning uchun ham the lesson is going to be about articles desam bo'ladi. Ya'ni bu darsimiz artikl haqida bo'ladi yoki bo'lmoqchi deb aytib o'tsam bo'ladi. Ya'ni aniq artiklni qo'ysam bo'lar ekan, chunki men ham siz ham bilamiz qaysi dars haqida gap ketayotganini. Xo'p, keyingi masalan misolda ko'rsak bo'ladi. Could you please open a window deb savol so'raydigan bo'lsam, faraz qiling biz xonada o'tiribmiz. Agar sizga could you please open a window deydigan bo'lsam, xonada bitta
deraza emas, ya'ni bu savolni ma'nosi derazani ochib yubora olasizmi degan ma'noni bildiradi. Xo'p, agar shunaqa savol beradigan bo'lsam, bilingki, xonada bitta deraza emas, bir qancha derazalar bor, o'shani xohlaganingizda bittasini ochib yubora olasizmi degan savol beraman. Agar man "Could you please open the window?" deb savol beradigan bo'lsam, unda siz ham men ham bilamiz, xonada bitta deraza bor, o'sha derazani ochib yuboring deb sizdan so'rayman. Mana farqi bor. "Could you please open a window?" degani xohlagan bitta derazangizni ochib yuboring, ya'ni derazani ochib yuboring deb savol so'rayman. "Could you please open the window?" deydigan bo'lsam, unda xonada bitta deraza bor, siz ham men ham bilamiz, aniq qaysi deraza haqida gap ketayotganini o'shani ochib yuboring deb aytyapman. Yoki masalan, doim masalan the artiklni faqat birlikka kelar ekanda deb o'ylash kerak emas, ko'plikda ham bo'lishi mumkin. Masalan, o'sha qayerdadir o'sha xonada o'tirimizda qarsak yo'lida eshiklar ham bor. O'sha eshiklarni siz ham bilasiz, ko'rib turibsiz, men ham bilaman. Sizga aytsam bo'ladi, "All the doors are locked" desam bo'ladi, yoki "The doors are locked" desam bo'ladi. Shu eshiklar hammasi qulf deb aytsam bo'ladi. Mana aniqlik bo'ladigan bo'lsa, ya'ni aniq qilib qaysidir otni ko'rsatayotgan bo'lsam yoki otlarni, o'shanda man definite article ishlatsam bo'ladi. Endi bu kirish definite article ga uni ishlatilishlari ko'p. Kelinglar ishlatilishlarini alohida ko'rib chiqamiz. Shu aniq definite article la qachon ishlataman degan savolga javob berib ko'ramiz. Birinchi bo'lib, biz the article, ya'ni aniq article la biror bir otni yana bir marta aytib o'tsak, ishlatsak bo'ladi. Masalan, she has a new car. Uni yangi mashinasi bor. The car is white desek bo'ladi. Endi o'sha mashina oq. Masalan, oq rangda desak bo'ladi. Biror narsani bir marta aytdik, endi ikkinchi marta aniq qilib aytamiz. Siz ham mana bilamiz nima haqida gap ketayotganini. O'shaning uchun ham the car is white desam bo'ladi. We watched the movie yesterday. Biz kecha kino ko'rdik. The movie was not interesting. U kino qiziq emas edi deb aytaman. Ya'ni boya yani formuladagi that movie desam bo'ladi yoki mana car haqida gaplashsak, she has a new car desam, the car, this car yoki that car deb aytsam bo'ladi. O'sha kar yoki bu kino yoki u kino deb aytsam bo'ladi. Ikkinchi marta aytamanmi? Siz ham men ham bilamizmi? Qaysi ot haqida gap ketayotganini o'shanda the ishlatsam bo'ladi. Bu birinchi ishlatilishi edi. Ikkinchi ishlatilishimiz ikkalamiz ham bilsak, endi bu masalan birinchisida hozir aytib o'tdim. Lekin shunaqa holatlar bo'lishi mumkinki, ikkalamiz ham bilamiz-da, oramizda masalan masalan yana bitta odam bor-da, u bizani eshitib o'tiribdi-da, lekin men sizga masalan aytaman, "I've just met the teacher you like in the coffee shop" deyman. Ma'no sizni yaxshi ko'radigan, ya'ni siz yoqtiradigan o'qituvchi bor-u, o'shani darslarini yaxshi ko'rasiz. O'sha o'qituvchini ko'rib qoldim coffee shop-da. Coffee shop degan joyda desam, unda the teacher deyotganim uchun men ham siz ham bilamiz qaysi o'qituvchi haqida gap ketayotganini. Men uchinchi odam bilmasligi mumkin biz bilan o'tirgan. Lekin men sizga aytamanmi, ikkalamiz ham bilsak, u ani o'qituvchi bordi-yu sizga yoqadigan, o'shani men coffee shopda ko'rib qoldim desam, the teacher desam bo'ladi. "I've just met the teacher you like in the coffee shop." The coffee shop endi coffee shopni ham bilamiz qattaligini. Masalan, pasimizda Starbucks bor, o'sha Starbucksni ko'rib qoldim demoqchi bo'lsam, Starbucks aytmasam ham shunda "I've just met the teacher you like in the coffee shop" desam, siz mani bilasiz, Starbucksga tushib ketganimni, kofe olgani, qaysi o'qituvchi haqida gapirayotganimni ham bilasiz, o'shaning uchun ham the article'ni ishlatsam bo'ladi. Yoki "Could you please close the door?" desam, masalan telefondamizda, "Men chiqib ketaman" deb menga aytdingiz-da, keyin men sizga aytaman, "Iltimos, eshikni yopib qo'ya olasizmi?" keyin desam, siz bilasiz qaysi eshik haqida gap ketayotganini. Shunaqa holatlarda ikkalamiz ham bilsak, biz the article'ni ishlatsak bo'ladi otlardan oldin, chunki aniqlashtirib aytamiz. Ya'ni ikkalamiz uchun ham aniq. Uchinchi ishlatilishi musiqa asboblari oldidan, music instruments deyiladi. Masalan, o'zi musiqa instrumentlari ko'p. Ularni aniq bir musiqa instrumentini, masalan, I have a piano desiz bo'ladi. Masalan, menda piano bor desiz bo'ladi, lekin men pianino chalishni bilaman demoqchi bo'lsangiz, musiqa instrumentlaridan orasida aynan pianinani ajratib aniq qilib aytayotganingiz uchun ham the ishlatishingiz to'g'ri bo'ladi. Va shunaqa ishlatiladi, inglizlar doim shunaqa the artiklni ishlatishadi musiqa asboblaridan oldin. Masalan, "Can you play the piano?" Misolida oladigan bo'lsak, siz pianino chalishni bilasizmi? Yoki masalan, "I love listening to the violin." Masalan, men skripkani ovozini eshitishni juda ham yaxshi ko'raman degan ma'noni oladigan bo'lsak, yoki "I still play the drum you gave me."
Menga bergan barabanni hali ham siz menga bergan barabanni hali ham chalaman demoqchi bo'lsak, mana musiqa asboblari oldidan ko'pincha holatda the artikli keladi. Agar siz uni umumiy bitta musiqa asbob haqida aytmayotgan bo'lsangiz, masalan, mani uyimda pianino bor desangiz, unda I have a piano in my house bo'ladi. Lekin endi o'sha musiqa asboblari ichidan siz o'shani aniq ko'rsatib turib, o'shani chalishingizni yoki yaxshi ko'rishingizni aytmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, ko'pincha holatda the ishlatiladi. O'sha musiqa asbobidan oldin. Xo'p. Endi 4-chi ishlatilishi bu jamoat joylari va binolar uchun. Masalan, let's go to the cinema bo'ladi. Cinema kinozal, yuring kino ko'rgani boramiz degan ma'noda turibdi bu gapda. O'sha kinozal ko'pchilik boradigan joy bo'lgani uchun, jamoat joy bo'lgani uchun undan oldin the artikli ishlatiladi. Masalan, he is in the theater desak ham bo'ladi. Theater bu yerda amerikancha yozuv ko'rinishi turibdi. Agar britancha yozuv ko'rinishida bo'lganda i bo'lardi, theatre bo'lardi. Mana bu i undan keyin r'dan keyin bo'lardi. Ikkalovi ham to'g'ri yozilishdi. Xo'p, he is in the theater degani u qaysidir yigit teatrda ekan. Mana jamoat joy bo'lgani uchun teatr, undan ham oldin the artiklini ishlatsak bo'ladi. Xo'p, the museum is not far from here. Deyiladigan bo'lsa, masalan, muzey bu yerdan uzoqda emas demoqchi bo'ladigan bo'lsak, muzey oldidan ham the artiklini ishlatsak bo'ladi. 5-chi ishlatilishi, masalan, aniqlashtirish uchun shunaqa holatlar bo'ladi. Masalan, siz I am going to school desangiz bo'ladi. I am going to school degani maktabga ketaman degan ma'noni bildiradi. Buni bilamiz. Endi I am going to the school deydigan bo'lsak, bunda men maktabga ketaman, lekin men o'quvchi emasman degan ma'noni bildiradi. Ya'ni masalan, ota-ona bo'lishingiz mumkin yoki qanaqadir narsaga qanaqadir sabab orqali maktabga ketayotgan bo'lsangiz, lekin siz yoqda o'qimasligingizni aytmoqchi bo'lsangiz, ya'ni bildirmoqchi bo'lsangiz, aniqlashtirmoqchi bo'lsangiz, I'm going to the school desangiz bo'ladi. Xuddi shunaqa, masalan, agar kimdir sizga I am in hospital deb aytsa yoki yozvorsa, siz tushunishingiz kerak bo'ladi, u odam kasal ekan degan ma'noda kelib chiqadi. Lekin I am in the hospital deb aytishsa ular yoki yozishsa, bu degani ular kasal emas, ya'ni nima bo'ldi deyish hojati yo'q. Ular kimnidir ko'rgani borishgan yoki nimagadir, masalan, o'sha hospitalda, masalan, kimdir ko'rgani borishgan yoki qanaqadir sabab bilan borishgan, o'shaning uchun ham ular hospitalda. Ya'ni o'sha narsani aniqlashtirish uchun the artikli ishlatiladi. Ya'ni I am in the hospital degani men kasal emasman, men keldim shunchaki degan ma'noni bildiradi. I am in prison ham xuddi shunaqa. I am in prison degani men qamoqdaman, ya'ni siz qamoqqa olishgan. I am in the prison bo'lsa, men qamoqda emasman, men keldim, kimdir ko'rgani, masalan, qamoqqa shunchaki keldim. O'zim qamoqda emasman degan ma'noni aniqlashtirish uchun the artikli ishlatsa bo'ladi. Xo'p, endi 6-chi ishlatilishi, ko'pincha bitta narsalarga biz the artiklini ishlatamiz. Masalan, the sun oladigan bo'lsak, quyoshga yoki oyga the moon. Masalan, don't look at the sun desa, quyoshga ko'p qaramang degan ma'noni bildiradi yoki do you see the moon? Ko'ryapsizmi oyga degan ma'noni bildiradi. Shu masalan, oy, quyoshlarga biz bitta bo'lgani uchun artikl the ishlatar ekanmiz, ya'ni definite artikl ishlatar ekanmiz, xuddi shunga o'xshab turib I have recognized the queen and the king. Masalan, what is the president degan, agar so'zlarni, savollarni oladigan bo'lsak, shu gaplarni oladigan bo'lsak, tushunishimiz kerak bo'ladi. The queen qirolicha, bitta qirolicha bo'ladi bitta davlatda, yoki the king bitta qirol bo'ladi. What is the president, bitta prezident bo'ladi. O'sha hayotda bitta uchraydigan narsa odamlar uchun biz undan oldin, masalan, artikl ishlatayotganimizda, masalan, the army desak ham bo'ladi, chunki armiya ham bitta bo'ladi. Artikl ishlatar ekanmiz va definite artikl ishlatar ekanmiz, aniq the artiklni ishlatib o'tishimiz kerak ekan. Endi 7-chi ishlatilishi, davlatlar qisqartirmasi oldidan ayrim davlatlarni biz qisqartiramiz, buni bilamiz. Masalan, many people in the USA and the UK speak English degan gap bo'ladigan bo'lsak, ko'pgina odamlar Amerika Qo'shma Shtatlarida va Birlashgan Qirolliklarda inglizcha gapirishadi deb tarjima qilsak bo'ladi. O'shanda USA bilan UK oldidan biz the qo'yar ekanmiz. Yoki a lot of people in the United Arab Emirates speak Arabic deydigan bo'lsak, unda ko'pgina odamlar Birlashgan Arab Qirolliklarida arabcha gaplashishadi desak bo'ladi. Ya'ni mana davlatlarni qisqartirmasi oldidan ko'pincha holatda the ishlatar ekanmiz. Endi 8-chisi, bu juda ham qiziq ishlatilish. Bu narsani eslab qo'ysangiz juda ham yordam beradi hali. Bu o'sha definite article bilan sifat kelganda.
nima paydo bo'ladi. Mana definite sifatni oldidan definite artikl qo'yiladida, masalan o'zbek sifati, undan oldin the qo'ysak, o'sha sifatdan keyin xuddi people qo'yib qo'ygandek ma'no chiqadi. Masalan the uzbek used to live here desek, bu yerda oldin o'zbeklar turar edi demoqchi bo'lsak, shu gapni aytsak bo'ladi. Ya'ni the uzbek ma'nosi uzbek people bo'ladi. Xuddi shunga o'xshab, masalan the rich should help the poor. Boylar kambag'allarga yordam berishi kerak. Ya'ni boylar, boy odamlar, rich people o'rniga the rich deymiz. Poor people, ya'ni kambag'allar o'rniga the poor desak bo'ladi. Xuddi shunga o'xshab, yana the deaf, the dumb, the blind, the deaf degani karlar degani, the dumb degani gapira olmaydiganlar degani, the blind degani ko'rlar degani. Mana the deaf, the dumb and the blind can apply for scholarships in Ivy League schools. Etmoqchi bo'lsak, masalan, ular Ivy League degani Amerikaning eng zo'r o'qishlari. O'sha universitetlarga bemalol scholarshiplarga topshirsa bo'ladi demoqchi bo'lsak, biza masalan deaf people o'rniga the deaf yoki the dumb, the blind deb aytsak bo'ladi. Xullas shu, agar the dan keyin adjective keladigan bo'lsa, adjective plus people degan ma'noni bildiradi. Masalan, the Uzbek people demasak yoki Uzbek people demigimiz kelmasa, oddiy the Uzbek desak to'g'ri bo'ladi. Xo'p, bu 8-inchi ishlatilishi edi. Endi yana boshqa ishlatilishlari bor. Masalan, kitobimizni agar ochadigan bo'lsak, esingizda bo'lsa, masalan, bizani Murphy kitobimiz bor edi. Shu 72-chi betdan 78-chi betgacha ko'pgina mana shu yoki an yoki the ni ishlatilishlari haqida gap ketgan. Buni albatta o'qib, ko'rib chiqishingizni maslahat beraman va gaplarni tarjima qilib chiqinglar. Endi yana asosiy kitoblarimizdan biri bu destination. Destination mana 14-chi mavzusini ochsanglar, artikl mavzusi bor, yoda mana ani indefinite artikli, ani qachon ishlatilishi, ani qachon ishlatilishi, the ni ya'ni definite artikli qachon ishlatilishlari kelgan va mana pastga tushsanglar special rules'lar bor. Shu narsalarni eslab yodlab olish kerak. Masalan, biz the artiklini, aniq artiklini dengizlarga ishlatar ekanmiz. Masalan, the Atlantic yoki riverlarga ishlatar ekanmiz. Ya'ni daryolarga ishlatar ekanmiz. Masalan, the Amazon yoki qanaqadir maydonlarga ishlatar ekanmiz. The Antarctic. Qaysidir masalan, davlatlarga agar ular qisqartirma ravishda kelsa dedik mana. The USA, the UK. Jamoat joylariga dedik mana, the theater. Planetalarga o'zi ishlatilmaydi artikl, lekin faqat o'zimizni planetaga the artikl ishlatiladi. Masalan, yer demoqchi bo'lsak, the earth deymiz. Masalan, dunyo demoqchi bo'lsak, the world deymiz. Bir masalan, the sky demoqchi bo'lsak, the moon, the sun, the sea, the environment degan so'zlar uchun mana the artikli ishlatilar ekan. Endi artikl ishlatilmaydigan holatlarni ham hozir ko'rib chiqamiz. Masalan, bular ham bu yerda berilgan. Masalan, shaharlardan oldidan, davlatlarni oldidan, kontinentlarni, qit'alarni oldidan yoki materiklarni oldidan artikl ishlatilmasligi mana ko'rsatib qo'yilgan yoki qaysidir ko'chani aytmoqchi bo'lsangiz ham, masalan, Navoiy ko'chasi deyiladigan bo'lsa, Navoiy street bo'ladi. Hech qanaqa artikl ishlatilmaydi. Qolgan planetalarga mana artikl ishlatilmas ekan, u artikl ekan, lekin faqat o'zimizni sayyoraga biz the artiklni ishlatsak bo'lar ekan. Xuddi shunga o'xshab, mana qolgan alohida o'zini rullar bor, mana qonun qoidalari bor. Shularni ko'rib chiqsak va o'rganib olsak va eslab qolsak, nur ustiga alo nur bo'ladi va yaxshilab o'rganishimizga yordam beradi. Va o'shaning uchun mana boshqalar deb bu yerga qo'shib qo'yganman, chunki buni kitobdan o'rganib harakat qilib olamiz. Endi kelinglar no yoki zero artikl haqida gaplashsak, ya'ni qachon qaysi holatlarda artikl ishlatilmaydi. Umumiy ma'nodagi, ya'ni aniq emas. Aniq bo'lsa the edi. Birlik yoki sanalmaydigan, birlik yoki sanaladigan bo'lsa, unda a yoki an edi, ya'ni indefinite artikl edi, noaniq artikl edi. Endi umumiy ma'nodagi ko'plik yoki sanalmaydigan otlar uchun, mana sanaladiganga a yoki an dedim. Sanalmaydigan otlar uchun endi no yoki zero artikl, ya'ni artikl ishlatmas ekanman. Birorta ot ko'plikda bo'lsa ishlatmayman, masalan kitoblar bo'lsa ishlatmayman. Birorta ot sanalmaydigan bo'lsa ishlatmayman, masalan sugar bo'lsa ishlatmayman. Yoki umumiy ma'noda qanaqadir ot bo'ladigan bo'lsa, unda ham ishlatmayman. Masalan hayot demoqchi bo'lsam, unda artikl ishlatib o'tirmayman. Xo'p, masalan I'm afraid of dogs. Man kuchuklardan qo'rqaman. Kuchuklar ko'plik ma'noda turibdi. O'shaning uchun ham artikl qo'yilmagan. Life has changed a lot in the last 10 years. Degan gap bo'ladigan bo'lsak, hayot o'zgarib ketdi oxirgi 10 yil ichida.
bu gapimizda life so'zi bor. Life umumiy hayot ma'nosida kelyapti. O'shaning uchun ham aniq birorta hayot haqida gapirmayman. O'shaning uchun ham artikl ishlatmayman. Do you like Polish food? Masalan, palakcha ovqatni yaxshi ko'rasizmi demoqchi bo'lsam, food bu sanalmaydi. O'shaning uchun ham artikl ishlatilmagan. My favorite tea is Lipton. Tea oldindan kelmadi chunki u sanalmaydigan ot. My favorite sport is basketball. Umumiy ma'noda sport va umumiy ma'noda basketbol haqida gaplashdik. O'shaning uchun ham mani eng yaxshi ko'rgan sport turi bu basketbol deb hech qanaqa artiklsiz aytsam bo'ladi. Do you like coffee? Desam bo'ladi. Siz kofeni yaxshi ko'rasizmi? Deb so'ramoqchi bo'lsam, kofe sanalmaydi. O'shaning uchun ham va umumiy ma'noda aytaman. Siz umumiy ma'noda kofeni yaxshi ko'rasizmi deyapman. O'shaning uchun ham bu yerda artikl qo'yilishi shart emas. Lekin mana ayrim holatlarda biz artikl qo'ysak bo'ladi. O'sha so'zimiz, ya'ni otimiz ko'plikda bo'lsa ham yoki o'sha otimiz sanalmaydigan bo'lsa ham, kirillik ko'rib chiqamiz qanaqa holatlarda qo'yamiz. Qanaqa qilib ajratamiz, ya'ni farqini bilib olamiz. Xo'p, masalan, children learn from playing. Yosh bolalar o'ynab o'rganishadi degan ma'noda bu gap yozilgan. Children learn from playing. Yosh bolalar o'ynab o'rganishadi. Endi masalan, we took the children to the zoo deydigan bo'lsak, bu yerda masalan, men bolalarim haqida gapirib beraman-da va biz bolalarimizni zaparkka bordik demoqchi bo'lsam, siz va men bilamiz qaysi bolalarni men olib borganim. O'shaning uchun ham aniq aytib ketaman, o'sha bolalarni deb aytib ketaman. Ya'ni shu bolalarimizni zaparkka bordik desam, unda we took the children to the zoo desam bo'lar ekan. Birinchi childrenimiz umumiy o'zi yosh bolalar bo'ldi. We took the children bo'lsa, mani yosh bolalarim yoki o'sha yosh bolalar bo'ldi. Ya'ni ikkalovimiz bilamiz. Yoki I like listening to music. Men musiqa eshitishga yoqtiraman, qiziqaman degan ma'noda kelyapti. And the film was not very good. Film unchalik yaxshi emas edi, but I liked the music degan gap bo'ladigan bo'lsak, lekin menga musiqasi yoqdi demoqchi bo'lsak, unda mana ikkinchisida, ya'ni the music desek aynan qaysi musiqa haqida gap ketayotganini bilamiz. Ya'ni filmni musiqalari haqida gap ketyapti, kinoning musiqalari haqida gap ketyapti. Birinchisida umumiy musiqa ma'nosida aytilyapti. Ya'ni men musiqa eshitishni yaxshi ko'raman. Ikkinchisida menga kino uncha yoqmadi, lekin musiqasi menga yoqdi, deymiz. Sugar is not very good for your health. Masalan, shakar sizning sog'lig'ingiz uchun yaxshi emas. Kamroq yeyish kerak deyilyapti. Ya'ni ko'p shakar yesangiz sog'lig'ingiz uchun zarar bo'lishi mumkin degan ma'no chiqyapti. Xo'p. Sugar is not very good for your health. Endi could you pass the sugar please? Deb savol so'raydigan bo'lsak, birinchi gapimizda bu yerda umumiy shakar haqida gap ketayotgan bo'lsa, ikkinchi savolimizda men ham siz ham bilamiz chunki qarab, masalan, stol ustida turibdi, iltimos ani shakar uzatib yubora olasizmi deb sizdan so'rasam, siz ham men ham bilamiz qaysi shakar haqida gap ketayotgani, o'shaning uchun ham aniq qaysidir bir shakar haqida gap ketayotgani uchun va u sanalmaydigan so'z bo'lgani uchun, ya'ni sanalmaydigan oti, undan oldin baribir masalan the qo'yib ishlatsam bo'lar ekan, lekin umumiy ma'noda agar aytmoqchi bo'lsam, masalan, sugar is not very good for your health. Ko'p shakar yema deb siz agar menga shu savolimdan keyin shu gapni aytsangiz, unda umumiy ma'noda ko'p shakar yeyish foydali emas, ya'ni yaxshi emas degan gapni yoki fikrni bildirayotgan bo'lasiz. Shunaqa, ya'ni birinchisida umumiy ma'no, ikkinchisida aniq qaysi shakar haqida gap ketayotganini bilamiz. Do you like coffee? Masalan, kofeni yaxshi ko'rasizmi, yoqtirasizmi? Bu savolni ko'rdik umumiy ma'noda. Endi the coffee we had after dinner was not very good bo'ladigan bo'lsa, biz anu kechki ovqatdan keyin kofe ichdik-ku, o'sha kofe uncha yaxshi emas edi deb aytmoqchiman. Unda men aniq aytaman, qaysi kofe aniq gapiraman, qaysi kofe haqida. O'shaning uchun ham aniq bo'lgani uchun the coffee desam bo'ladi. Ya'ni kechki ovqatdan keyin ichilgan kofe deb aniqlashtirib qo'yaman. O'shaning uchun ham aniq artikl ishlatiladi, the artikl ishlatiladi. Mana agar umumiy holatlarda gapiriladigan bo'lsa, the artikli kerak emas. Agar aniqlashtirib qaysidir holatda o'sha ot haqida gapirish kerak bo'ladigan bo'lsa, unda the artikl qo'yish kerak ekan. Endi o'qilishdagi o'zgarishlar haqida kelib gaplashib o'tamiz va shun bilan sizlarga qiziqarli vazifa topshiraman va shu darsimizdan tugatamiz. Endi xo'p, o'qilishdagi o'zgarishlarga keladigan bo'lsak, ya'ni non artiklidan boshlaymiz. A ni biz a shwa soundga ham o'xshab ketadi. Bu a deb talaffuz qilsak bo'ladi. A masalan yoki a deb talaffuz qilsak bo'ladi yoki a deb talaffuz qilsak bo'ladi. Masalan, Britaniyalarda ko'pincha I'm waiting for a taxi deydi. Lekin masalan ad
تلفظ هم طور بلده مثلا I'm waiting for a taxi دسه هم بلده خب وانا I'm waiting for a taxi يوكي they need to buy a watermelon مثلا they need to buy a watermelon دسه هم بلده they need to buy a watermelon دسه هم بلده they need to buy a watermelon دسه هم بورد خلاص اقلش بو a يوكي ايرم پایتلاده a يوكي a ده اقصیک بولر ایکن اند the article نه بزه the yoki the deb talaffuz qilar ekanmiz. The yoki the ekan. Qachon the yoki qachon the kelinglar gaplarda ko'rib chiqamiz. I have met with the man you called deyiladigan bo'lsa, man siz telefon qilgan odam bilan ko'rishdim degan ma'noni bildiradi. Ya'ni kimga telefon qilgansiz, men shu odam bilan ko'rishdim. The man. She is taking the IELTS exam now. U hozir IELTS imtihonini topshiryapti. Degan ma'noni bildiradi. Xo'p, mana birinchisida the man bo'ldi, ikkinchisida the IELTS bo'ldi. Nimaga? Bu ham xuddi mana artikllar haqida, mana bu indefinite artikllar haqida gaplashganimizda, agar esingizda bo'lsa, a bilan n ni farqi bor edi. Tovushga qarab edi. To'g'rimi? Masalan, only tovushdan oldin biz n qo'yardik, undosh tovushdan oldin biz a qo'yardik. Xuddi shunga o'xshab turib, mana the ni ham biz ko'pincha holatlarda agar aniq qilib talaffuz qilmoqchi bo'ladigan bo'lsak, undosh tovushdan oldin biz the deb talaffuz qilar ekanmiz. Only tovushdan oldin biz the deb talaffuz qilar ekanmiz. Masalan, IELTS a bu yerda only tovush bilan boshlanyapti. O'shaning uchun ham the undosh tovush bilan boshlangani uchun the man bo'lar ekan. Endi yana bitta ishlatilishi bor. Mana shu the ni biz undosh tovushdan ham oldin bemalol qo'ysak bo'ladi. Masalan, the man desak ham bo'ladi yoki I like the white one desak bo'ladi. Unda aniq qilib urg'u berayotganimizni bildiradi. Masalan, I like the white one desa, ikkitasini ko'rsatyapsiz-da, men bu yashili yaxshimi yoki oq yaxshimi deb so'rayotganingizda, masalan, t-shirtga, futbolkani so'rayapsiz-da, men aytishim mumkin, I like the white one desam, unda aniq qilib ayta olaman. Menga oq yoqdi, oqini ovuring deb ayta olaman. Bunda man mana the white one deyishim kerak aslida, lekin the white one deb aytishimni sababi bu yerda urg'u berib ishlatyapman. Xullas, umumiy holatda the deb ishlatilar ekan, lekin masalan, agar only tovushdan oldin ishlatmoqchi bo'lsak, the ishlatsak to'g'ri ekan, chunki inglizada shunaqa ishlatishar ekan. Yoki birorta so'z ustiga urg'u bermoqchi bo'lsam, men masalan the deb ishlatsam bo'lar ekan. Masalan, the man, the girl desam bo'lar ekan, ular undosh tovush bilan boshlansa ham. Shu o'qilishdagi o'zgarishlar shu, masalan, the most interesting part was the ending. Mana m bu yerda umumiy ma'noda undosh tovush bilan boshlanyapti, the most deb, lekin o'qiyapman. Nimaga? Chunki urg'u beryapman. The most interesting part was the ending. Mana agar urg'u bermasdan o'qisam, the most interesting part was the ending desam bo'ladi, chunki ending so'zi only tovush bilan boshlanayotgani uchun the bo'ladi, lekin mostga urg'u bermayman, shunchaki the most desam bo'lar ekan. Bu qiziqarli vazifa mana sizlar uchun 10 ta gap bor. Bu 10 ta gapga to'g'ri artikl qo'yib chiqish kerak, ya'ni ma'nosi jihatdan yoki indefinite article a yoki n yoki definite article the yoki no yoki zero article. Umuman artikl qo'yish kerak bo'lmaydigan joy bo'lsa, oddiy artikl qo'yilmaydi deb yoki zero yoki no article deb yozib qo'ysanglar, izohlarda men ko'rib chiqaman va to'g'riligiga ishonch hosil qilib tekshirib chiqaman va to'g'ri bo'lsa to'g'ri deyman, noto'g'ri bo'lsa noto'g'ri deyman. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. Hammaga rahmat. Keyingi darsda ko'rishguncha sizlar bilan Jamshid Ahmadaliyev bo'ldi.